Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi. Egariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum. Salom, yaxshimi? Omon bo'lsiz. Adresingiz qayerda? Mukammal. Mukammal. Siz ham ma'qulmi? Ajoyib. Neyse, siz bırakayız. Bu razmerimiz 250 ga 150 bo'ldi. Peylari kalınlik bo'ldi, bortlari otsinkoy bo'ldi. Ramalari shu yillardan. Traktorning pritsepining risolidan bo'ldi. Pritsep risol, balonni lastikli balon kobalt sutkista bo'ldi. E'tibor berganlar. Bolt ham katta boltdan 30 santimetrlik kuluchka. 1 tonna 600 lik kalın zamoqlari bilan qilib berdik. Tok montajlari içinde, farkoplari içinde. 10 milyon so'm qilib berdik ag'amizga. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin.